50 gradus issiqda repetitorga borish bu yechim emas. Bilim olish uchun kuniga 2 soat vaqt sarflash ham yechim emas. Yechim bu Bilimzon AI. Sababi platformada sizni 24 soat yordam beradigan AI o'qituvchi kutadi. Testlar ishlashingiz, bilimingizni tahlil qilishingiz va aynan qaysi mavzular ustida ishlashingiz kerakligini bilib olishingiz mumkin. Eng muhimi, bu platformada ota-onalar farzandlarini nazorat qilishi mumkin. Hozirda Bilimzon AI platformasiga 1 yillik obunasiga 50% chegirma amal qilmoqda va barcha imkoniyatlardan atiga 49 500 so'm evaziga foydalanishingiz mumkin. Kelajakni bugundan boshlang. Bilimzon AI platformasiga ro'yxatdan o'ting va bilim olishning yangi bosqichiga qadam qo'ying.